Qizlar, Hemohim bilasizlar, hujayralaringizgacha, hujayralaringizni organellasigacha, organoidchalarigacha yoshartirib beradigan preparat, o'ta kuchli immunomodulyator. Kim buni ichsa, umuman qishda ham, umuman вообще gripp bo'lmaydi. Gripp bo'lsa ham 2 kunda grippini o'tkazib yuboradi. Hemohim bilan kollagen stimulyatsiya qilib beradigan vitamin C ni 500 dozaligi. Qizlar, keyingi клиентка mni женьшень lari, xudo xohlasa, farzandli bo'lish uchun yaxshi niyatda olyaptilar. Женьшень o'g'il bola tug'diradi, shuni bilib qo'yinglar. И гидронабор ikkita narsadan iborat. Essensiyasi, shu essensiyasini man три в одном deyman: ham toner, ham essensiya, ham сыворотка vazifasini bajaradi. Vitamin E ga juda yam boy, гиалуронка si bor kremida. Ikkita narsadan iborat, yuzlarni yoshartirib chiroyli qilish uchun. Body lotion, maza qiladi badan. Body lotionda badaningiz yosharadi va judayam yaxshi hid kelib turadi kun davomida. Pasta набор umraga ketayotganlari uchun и fiction cushion. Qizlar, fiction cushion desa, SPF ga olish shart emas, tarkibida o'zi SPF bo'ladi, yuzni идеальный, chiroyli yopib.